Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sport telekanali sizni Paxtakor markaziy stadioniga taklif etadi. O'zbekiston chempionati 24-tur doirasida Bunyodkor Qizilqum jamoasini qabul qilmoqda va mazkur uchrashuvni biz birgalikda kuzatib boramiz. Ayni paytga kelib Bunyodkor jamoasi turnir jadvali peshqadami bo'lib turibdi. Ular 23 o'yindan so'ng 55 ochko to'plashga muvaffaq bo'lishgan. Yaqin ta'qibchilari Lokomotiv hamda Nasaf klubini ular 4 ochkoga ortda qoldirishga muvaffaq bo'lishgan. Har ikki jamoa futbolchilari maydonga tushib kelishdi. Demak, so'nggi turda Bunyodkor safarda Guliston ustidan 3-1 hisobida g'alaba qozonishga erishdi. Qizilqum esa o'z maydonida Buxoroni taslim eta oldi 2-0 hisobida. Qizilqum esa 23 o'yindan so'ng 19 ochko to'plagan, ular 13-chi pog'onada borishmoqda. Ayni paytda Qizilqumning holatiga havas qilib bo'lmaydi, lekin shunday bo'lsa-da vaziyatni o'nglash uchun ularda imkoniyati bor. 13-chi pog'ona Qizilqumni 1-chi ligaga tushirib yuborishi mumkin va shu tufayli mazkur uchrashuvda ular Bunyodkorga jiddiy qarshilik ko'rsatishi kutilmoqda, lekin Bunyodkor ham barchangizga ma'lumki, chempionlik uchun kurash olib bormoqda va bu borada Qizilqumga havas qilib bo'lmaydi. So'nggi turlarda Qizilqum manchigina jiddiy raqiblarga qarshi kurash olib borishiga to'g'ri keladi. Demak, har ikki jamoa futbolchilari maydonga chiqib kelishdi va uchrashuv boshlanishini intizorlik bilan kutib qolamiz. Mazkur jamoalar o'zaro mazkur uchrashuv 14-chi bor o'tkazilgan 13-ta o'yinda 10 bor Bunyodkor g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lgan. Bir marotaba Qizilqum g'alaba qozongan va ikki bor durang natijasi qayd etilgan edi. Yuri Lukin ekraningizda, bu Qizilqum jamoasi bosh murabbiyi edi. Akmal to'pni Sardoriga yetkazib berdi. Karim uzoq masofaga to'pni uzatdi. Aniq. Top jarima maydonchasi markazida zarba va gol. Blažić Sahob Jo'rayev tomonidan yetkazib berilgan topni darvozaga yo'llashga erishdi. Uchrashuvning 11-chi daqiqasida Bunyodkor tezkor gol muallifiga aylandi. Ushbu hujumni aynan jamoa sardori Xayrulla Karimov boshlab bergan. Topni juda aniq tarzda ochilib borgan Sahob Jo'rayevga yetkazib berdi. Sahob Jo'rayev esa topni jarima maydonchasi ichiga uzatdi va Blažić qarovsiz qolib ketgan edi. Topni aniq tarzda darvozaga yo'lladi. Jasur topni o'yinga kiritib beradi. Pastatib topni jarima maydonchasiga yetkazib berdi, lekin bu yerda sheriklardan hech biriga yetib borgani yo'q. Shorahmenov topni jarima maydonchasiga yetkazdi va bu to'p uzatilishi edi va assistentga aylandi yakunda golga. Hozir juda ham yaxshi harakat qilishdi Bunyodkor futbolchilari. Yana Blažić gol muallifi, dublga erishmoqda. Oradan 5 daqiqa o'tar o'tmas Xayrulla Karimov Bishur hujumga qo'shildi. Blažić Sardor Rashidov juda faol o'yin namoyish etmoqda va darvoza tomon zarba yo'lladi. Gol! Chiroyli gol. Ha, u o'z faolligini golga aylantirishga muvaffaq bo'ldi. Hozir shunday taassurot uyg'onmoqdaki, Qizilqum darvozasi tomon borayotgan har bir zarba golga aylanmoqda. Rashidov chiroyli tarzda amalga oshirilgan kombinatsiyadan so'ng hisobni 3-0 ga yetkazdi.
Jo'rayev. Yaxshi to'p uzatilishi va zarba berish mumkin darvoza tomon. Gol! Taran gol muallifiga aylandi. Aslida Rashidov ham to'pni darvozaga yo'llashi mumkin. 4-0 hisobi. Igor Taran jamoasining 4-chi goliga mualliflik qildi. Uning zarbasidan so'ng to'p har ikki darvoza to'siniga tegib, darvoza to'ridan joy oldi oxir oqibat. Taran shuningdek yoshlar ligasida ham gol muallifiga aylangan edi. O'yin qoidasi buzildi. Va shu pallada Marat Ismoilov uchrashuv yakunlanganligi haqida qushdagini chaldi. Bunyodkor 24-chi turda Qizilqum ustidan 4-0 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldi va 58 ochko to'plashga erishdi. Shuning bilan sharhimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.